Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, vatandoshlar, tinchmisizlar, omonmisizlar, sog'liqlaringiz yaxshimi? Birodarlar, Charvak qishlog'ida jugari hozir ayni sezon davrida jugari sotiladi deb yozib qo'yibdi ekanlar. Keldik, ayni qo'shnimiz yana jugari sotamiz deb turibdilar, e'lon berilgan. Faqat birgina telefon raqami yetishmay turibdi ekan, ko'pchilik biladi. Bu taraf Yig'iza ketadigan yo'l, bu taraf O'smon Yusupov maktab tarafdan keladigan yo'l. Bir fermaxona o'tiladigan yo'l ekan. Bemalol kelib, cheklanmagan miqdorda dedilar. Ko'p ekan jugarini, so'nggi ishonchli ekan, ekib ko'rilgan ekan. Bahosi necha so'm dedingiz? 5000 so'm. 5000 so'm ekan bahosi. Telefon nomerlaringizni aytib o'tinglar, telefon nomeri yozib qo'ysangiz bo'ladi bu yerga. 88lik. 88lik kodi bilan. 606 81 606 76. 81 76. Yana bir. 93'ten 128 89 76. 93dan 126. 128. Ha, 128. 89 76. 89 76. Asayna bemalol shu nomerlarga telefon urib, qachon neda olish mumkinliklarini qarab, bemalol kelib sotib olaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, barchalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.